Nozanin judayam qattiq charchab, o'zini bir kishilik oddiygina yotog'iga otdi. Ko'zlarini yumishi bilan yana doimgi savollarini o'ziga bera boshladi. Nega menda bolalik yo'q? Nega men hech kimga kerak emasman? Bu ahvol qachongacha davom etar ekan? Biroz iztiroblari bilan ovora bo'lgach, uxlashga harakat qildi. Chunki kelinoyisi boya oshxonada "Ertaga bolalarni kirini yuvib qo'ying. Meni mazam bo'lmayapti", degan edi. Nozanin yo'q deya olmaydi. Agar yo'q desa, o'ziga qiyin bo'ladi. Nozanin bu yil maktabni tamomladi. U tog'alarining qo'lida katta bo'lgan. Onasi Donoxon Nozaninning otasi bilan u hali tug'ilmasidan avval ajrashib ketgan. Aniq sababini bilmaydi. Lekin katta qiz bo'lib, kesatib aytiladigan gaplardan shuni angladiki, onasi biroz yengil tabiatroq edi. Bunga isbot qilib, Nozaninning bir qiz va bir o'g'il ukasining otasi boshqa inson ekanini ko'rsatish mumkin edi. Ha, azizlar, Donoxonning 3 nafar farzandi 3 ta boshqa erkaklardan edi. Nozaninni dunyoga keltirib, buvisiga berib ikkinchi qizining otasiga turmushga chiqqandi. Nozanin buvisini qo'lida 8 yoshgacha katta bo'ldi. Keyin buvisi vafot etdi. Bobosi ancha avval vafot etgan edi. Buvisining vasiyatiga binoan qizchani 2 tog'asi o'z qaramog'iga olishdi. Nozanin 2 tog'asi va bir xolasi bor edi. Nozanin katta tog'asi Bakir anchayin mehribon va rahmdil inson edi. Bakir jiyanini nihoyatda yaxshi ko'rardi. Qizchaning ismini ham u qo'ygan. Bakir ich-ichidan bu tolesiz jiyaniga achinardi. Na ota, na ona mehrini his qilmay katta bo'layotgan jiyaniga doimo mehribonchilik qilardi. Endigina bu xonadonga kelin bo'lib kelayotgan ayolidan ham shuni talab qilardi. Ayoli ham bu beozor, ko'ngli o'ksik qizchani nihoyatda avaylab muomala qilardi. Oradan yillar o'tib, kichik tog'asi Sadir ham uylandi. Bu vaqtda Nozanin 13 yoshda edi. Anchayin aqli to'lib, yaxshi yomonni ajratadigan yoshga yetgandi. Yangi kelin kelishini intizorlik bilan kutardi. Katta kelinoyisi Laylo bilan yelib yugurib, qo'lidan kelganicha uy yumushlariga yordam berardi. Xayollarida yangi kelin oyisi bilan dugona bo'lib olgan edi. Qiz bola bo'lgani uchun ham kelin sarpolariga qiziqib qarardi. Ammo hayot doim biz o'ylagandek bo'lmas ekan. To'yning ertasiga yangi kelin oyisiga ergashib, azbaroy qiziqqanidan kelinni uyiga kirmoqchi edi. Yangi kelin Sora qizni to'xtatdi. "Qayerga?" Bu muomaladan qiz bechora tamoman garangsib qoldi. "Siz bilan kirsam maylimi?" Iymanibgina gapirdi. "Yo'q, meni xonamga kirishga urinmang. Boring, boshqa yerda o'ynang." Sora shart-shart gapirib kirib ketdi. Kamiga atay qiz eshitadigan ovozda, "Bu tashlandiqqa nima bor endi? O'zi shu yetmay turgandi." Siz aziz o'quvchim o'ylashingiz mumkin. Noza erka, tantiqdir deb. Yo'q, aslo unday emas. Nozanin doim ko'ngli o'ksik bo'lib katta bo'lgan edi. Maktabda ko'chada o'rtoqlarini ota-onasiga erkalik qilishini ko'rib doim ko'ngli og'rigan. Buvisining vafotidan keyin tog'asi va yangasi qanchalik parvona bo'lishsa ham ulardan hech nima talab qilmagan. Nimani olib berishsa kiyib, nimani berishsa yeyavergan. Nozanin boshqalarga ortiqcha yuk bo'lishni istamagan. Doim bo'ynini qisib, yerga qarab kim nima desa xo'p deb yurgan. Nozaninga Sora kelinning gaplari juda ham og'ir botdi. Yosh ko'ngli jarohatlandi. Shu kundan boshlab Nozanin Sora kelinga yaqinlashmadi. Laylo qizchaning bu qilig'ini yotsirashga yo'ydi. Sora qarasa, bu qizchani 2 tog'asi ham juda ham ardoqlaydi. Topishlari hamin qadar bo'lsa ham, imkon qadar shu qizga ilinishlariga g'ashi keldi. Hammaning oldida yaxshi muomala qilsa ham, yolg'iz qolishganida tili bilan qizni siltab tashlardi. Nozanin bu haqida hech kimga ayta olmadi. Kechalari yig'lab o'ziga o'zi savol berishlari balki shundan keyin ko'payib ketgandir. Aytishingiz mumkin, onasi tirik-ku deb. Donoxon o'zi katta qilmagani uchun ko'pam Nozaninga mehri yo'q edi. Ba'zida qizini ko'rishga kelib turardi.
lekin Nozaninga onalik mehrini bermasdi. O'zidan ortmagan. Sora sekin-sekin qizga ish buyurib, qizni o'ziga dastyor qilib olgan edi. Nozanin ham muammo chiqmasin deya qilaverardi. Laylo kelin bir necha bor Soraga "Qizginaga hadeb ish buyuravermang, u hali yosh" deb yonini olardi. Lekin Laylo ham eriga yorilib bir nima demadi. Ota-onalari yo'q boshlarida aka-ukaning orasi buzilmasin dedi. Taqdirni qarangki, Layloning bitta ukasi avtohalokatda vafot etdi. Boshqa farzandlari bo'lmagani uchun qariyalarga qarash Layloning chekiga tushdi. Eriga yalinib yolvorib, ota-onasining oldiga ko'chib borishga rozilik oldi. Bakir Nozaninni ham o'zlari bilan olib ketmoqchi edi. Lekin Nozanin rozi bo'lmadi. O'zi shundog'am ortiqcha. Endi begonalarning uyida ham sig'indi bo'laman deb qo'rqdi. Sorani qanchalik yomon ko'rsa ham, bu hovli o'zi katta bo'lgan joy, shunga qolishni istadi. Ana shunday voqealardan keyin Nozaninning azobli kunlari boshlandi. Sora kelin birin-ketin 2 farzandli bo'ldi. Chaqaloqlarni kirini yuvish, hovlidagi ishlar, osh-ovqat ham sekin-sekin qizginaning nozik jussasiga yuklandi. Lekin Nozanin bu haqida tish yorib birovga ayta olmas edi. Maktabni tamomlash arafasida turgan Nozanin zimdan shifokor bo'lish uchun tayyorlanib yurardi. Bir kuni ko'rishga kelgan Laylo yangasiga bu haqida to'lib toshib aytayotgan edi. Xona eshigi taraqlab ochildi. Ostonada beliga qo'lini qo'ygancha Sora kelin turardi. "Iya, Nozaninxon, qaysi pulga o'qimoqchisiz? Tog'alaringiz sizni shuncha boqqani kammi? Endi bolalarni rizqini qiyib, sizni o'qitishadimi?" "Bu nima deganingiz, Soraxon? Ajab emas. Alloh qo'llab kirib ketsalar. Onasidan o'tib kim ham bo'lardi?" Sora qoshlarini chimirib labini burdi. "Haddingizdan oshmang." Laylo yanganing ham chinakamiga jahli chiqdi. Nozanin yangasini to'xtatdi. Janjal kattalashib ketishidan, bunga sababchi o'zi bo'lishidan qo'rqdi. O'sha kuni hamma uxlaganida Nozanin qo'lida bir qancha kitob va daftarlar bilan hovli orqasiga o'tdi. Qo'lidagilarni yerga to'dalab tashlab, nimchasining cho'ntagidan gugurt chiqarib olov tutashtirdi. Ko'zlariga jiqqa yosh to'lib, orzularini, maqsadlarini kulga aylantirdi. Uning lablari alamdan titrab, bir gapni takrorlardi. "Nega oyi, meni ham o'zingiz bilan olib ketmagansiz? Men ham Azizadek chiroyli bo'lib yurarmidim." Nozanin erta tongdan turib, kir uchun suv ilitdi. Kelin oyisi hali veri turmaydi. Doim shunday, tog'asi ishxonasida haftada 2 marta qoladi. Shu kunlari Sora haqiqiy sulton xonimga aylanadi. Qoq tush paytigacha uxlaydi. Bolalari uyg'onganida tashqariga chiqarib yuboradi. Nozanin jiyanlarini yaxshi ko'radi. Ularni ovqatlantirib o'ynatadi. Kirlarini yuvib, nonushta tayyorlaydi. Shu payt xo'mrayganicha, ro'moli qiyshayib, uyqusirab bir qo'lida katta bolasini yetaklab chiqib keldi. Choy ichyapsizmi?" "Ha, keling kelin oyi." "Kirlarni yuvdingizmi?" "Ha, yuvib qo'ydim." Sora erinib, xontaxtaga olifta kelib o'tirdi. "Men bilan Asadjonga tuxum qovuring." Nozanin indamay o'rindan turib, tuxum qovurishga ketdi. Muloyim supurgi, doim o'zidan bechora yasaydi. Soraning ertalabdan buyon asabiylashishiga sabab eri. Kecha ishga ketishdan oldin pul berib olib qo'yishini aytdi. "Biron nima olmoqchimiz, dadasi?" "Yo'q, oz-ozdan Nozaninni sepiga yig'amiz. Akamni bollari katta bo'lib qoldi, orttira olmaydi." Sora biron nima deb javob qaytarsa, eridan ulushini olishini bilib indamadi. Ammo alamini ham ichiga yutmadi. Mana, qizni ertalabdan ezishni boshladi. Go'zallik salonida bir-biridan chiroyli 4 qiz ishlaydi. Ularning ichida eng nozigi va chiroyligi Aziza. U maktabga deyarli bormaydi. Shu salonda ish o'rganib ishlay boshlagan. Uning epchilligi va tilining shirinligi sabab mijozlari ko'p. Hozir ham boyvuchcha ayollarni sochlarini turmaklayotgan edi. Aziza mijozini sochlarini chiroyli qilib,
turmaklab qo'yar ekan, birdan sheriklari baqirib yubordi. "O, Azi, anavi oshig'ing yana kelibdi-ku." Qizlar salonning katta oynasidan tashqarida qimmat mashinaga suyanib turgan yigitga qarashdi. Aziza ishini tugatib, kulib tashqariga yo'l oldi. Qiz salondan chiqishi bilan orqasidan gapira boshlashdi. "Shu yigitga ham tan bermadim. O'zini guldek xotini bo'lsa, bunaqalarda pul ko'p-da, kayfini surib yuraverishadi. Lekin Azi hali go'dak-ku. Uni onasi ham yengil ayol. Azi ham onasini bolasi-da." Shu kabi gaplarni gapirib, qizlar ishini davom ettirishdi. "Assalomu alaykum." Aziza noz bilan salom berib yigitga yaqinlashdi. Arslon ham qizga hirs bilan qarab alik oldi. Mashinasini orqa eshigini ochib, qizga gul va shirinlik olib tutkazdi. "Rahmat." Aziza timqora ko'zlarini pirpiratdi. "Faqat quruq rahmatmi?" Arslon ayyorona tirjayib qo'ydi. Aziza esa sekin borib yigitni yuzidan ohista o'pib qo'ydi. "Voh, mana bu boshqa gap, go'zalim." Arslon kostyumini ichki cho'ntagidan konvert olib qizga uzatdi. "Mana bu aytgan puling." Azizaning ko'zlari chaqnab ketdi. "Voy, rahmat, Arslon aka. Arziysan, gulim." Aziza yigitni kuzatib salonga qaytib kirdi. Bir pasda atrofini sheriklari o'rab oldi. "Voy, Azi, omading chopganda. Gulni qara qimmatidan ekan. Bular sizlarga. Men yuvinish xonasiga kirib chiqay." Aziza qo'lidagilarni sheriklariga tutkazib, yuvinish xonasiga kirib ketdi. Oynadagi o'zining aksiga biroz qarab turgach, ko'zidan 2 tomchi yosh oqdi. "Yig'lama, Azi, yig'lama. Sen hali hammasidan qutulasan." O'ziga o'zi dalda berdi. Aziza ishdan charchab uyga keldi. Onasi va ukasi bilan ko'p qavatli uyning 2-qavatida, 2 xona uyda yashaydi. Aziza oshxonada pardoz qilib o'tirgan onasiga qarab alamli jilmaydi. "Yana ketyapsizmi?" "Ha, keldingmi? Meni tergamay ovqat qilib qo'y. Hozir Ali ham kelib qoladi." Aziza achchiqlanib ovozini ko'tardi. "Oyi, Alini yana ishga jo'natdingizmi?" Donaxon yuziga upa surib, xotirjam gap boshladi. "Menga baqirma. Ishlasa o'zi uchun ishlayapti. Uyning to'lovlari bor. Meni ishlaganim kammi sizga? Nega bizni dunyoga keltirgansiz-a?" Aziza yig'lamoqdan beri bo'lib gapirar edi. Donaxon esa asta o'rnidan turib qiziga yaqin keldi. "Noshukur bo'lmay jim o'tir, men ketdim. Bugun o'sha yerda qolaman." Donaxon tor kalta ko'ylagida asta yurganicha chiqib ketdi. Aziza esa oyisining orqasidan qo'lidagi sumkasini irg'itib yerga o'tirib qoldi. Nozanin havas qilgan Azizaning chiroyli hayoti deyarli shunday edi. Donaxon Azizaning otasi bilan u 2 yoshligida ajralib, keyin o'g'li Alining otasiga turmushga chiqqan edi. Alining otasi bilan 10 yil birga yashadi. Boshqalardan farqli o'laroq, bu eri sirli tarzda vafot etdi. Shundan keyin Donaxon yoshi 60lar atrofidagi kishi bilan birga edi. Bu kishining ismi Adiz bo'lib, anchayin sirli odam edi. Donaxon 40 yoshda bo'lsa ham anchayin chiroyli, nafosatli, ko'hli ayol edi. Hayotiy tajribasi yetarli bo'lgan bu ayol har qanday erkakni rom qila olardi. Donaxon haftada 1 yo 2 marta Adizning uyiga borib, o'sha yerda qolardi. Kayfu safo qilib ertasiga yana uyiga qaytardi. Donaxondek ba'zi ayollar faqat o'zlarini o'ylaydi. Nafsi yo'lida ko'ziga hech kim, hatto farzandlari ham ko'rinmaydi. Aziza ukasi Alini o'qishi, boshqa bolalar kabi yoshlik davrini surishini istaydi. Lekin bola bechora 11 yoshda bo'lishiga qaramay, onasining majburi bilan shahardagi tamaddi xonalarning birida dastyor bo'lib ishlaydi. Aziza o'ziga biroz kelib olgach, oshxonaga ovqat tayyorlash uchun kirdi. Xolodilnikni ochib qarab qoldi. Faqat tuxum bor ekan. Qizni endi chinakamiga achchig'i chiqdi. Axir bugun ertalab onasiga ro'zg'or uchun pul berib ketgan edi-ku. Yana o'zi uchun sarflab yuborganini ko'rib, ko'zlaridan achchiq yosh dumaladi. Xolodilnik eshigini qattiq yopdi.
Kecha ukasi osh qilib bering degani yodiga tushdi. Ko'z yoshlarini sidirib, devorda ilingan soatga qaradi. Hali vaqt bor. Agar tezroq harakat qilsa, magazinga chiqib kelishga ulguradi. Oshni ham qiladi. Qiz shoshib o'zini eshikka urdi. Xayollarida bir nechta fikr aylanardi. Oyi, nega bizni dunyoga keltirgansiz-a? Bizni ham opamdek tog'amlarga bersangiz bo'lmasmidi? Biz ham opamdek tinch yashagan bo'larmidik? Nozanin bugun ertalabdan yelib yugurib ishlarini saromjamlayapti. Chunki ertaga dugonasini to'yi. Bu to'y dugonalarning ilk to'ylaridan. Kechki payt kichkina qiz bazmi bo'ladi. Shunga borishga oshiqyapti. Tog'asi ruxsat bergan. Kelin oyisi e'tiroz bildira olmaydi. Ammo kamchilik topib, asabni egovlaydi. Nozanin barcha ishlarini saromjamlab, xonasiga kirdi. Kichkinagina kiyim shkafini eshigini ochib, kayfiyati tushib ketdi. Chunki kiyishga durustroq biron nima yo'q edi. Nozanin biroz o'ylanib turgach, xo'rligi keldi. Yaqinda bir rovga oyisi kelganida ko'ylak olib bering deb rosa yalindi. Ammo onasi pulim yo'q deb rad etgan edi. Nozanin uf tortganicha yotoqqa o'tirdi. Ko'zlari jiqqa yoshga to'ldi. Nega? Nega uning hayoti bunaqa? Hech bir nuri, jilvasi yo'q. Qiz majolsiz ko'zlarini yumgan edi. Xuddi shuni kutib turgandek, qaynoq ko'z yoshlari yuzini yuva boshladi. Qiz yelkalari ohista qimirlab, dard bilan yig'lay boshladi. Shu payt xona eshigi ohista taqillab, "Nozi qizu, shu yerdamisiz?" degan Laylo kelinning ovozi keldi. Bu ovoz o'z dardi bilan qo'rilayotgan qizga najot suvdek tuyuldi. "Shu yerdaman kelinoyi." Qizning ovozi shikasta eshitildi. Shu kuni Laylo kelin Nozanin uchun najot farishtasidek tuyuldi. Chunki Laylo kelin qizga ko'ylak olib kelgan edi. Nozanin o'rta bo'yli, bug'doy rang, sochlari jingalak, nozik jussali qiz edi. Yangas olib kelgan ko'ylak qizga juda ham yarashgan edi. Nozanin xursand holda bazmga ketdi. Ortidan Soraning "Namuncha erkalatmasangiz ovsin, bir kun boshlaringni egib qo'yganida ko'raman ahvollaringni" degan gapini eshitdi. Hech qachon bunday ish qilmayman. Hech kimni sevmayman, gaplashmayman ham, deb o'ziga o'zi so'z berdi. Tog'alarining va unga ishonch bildirayotgan yangasining yuzini shuvut qilmaslikka qasam ichdi. Nozaning dugonalarini ko'rib, ko'ngli yorishdi, lekin qalbining bir cheti kemtikligicha qolgan edi. Dugonasining so'lg'in yuziga qarab, shohista achindi. Bu qiz Nozanin bilan yaqin edi. Qizning taqdiriga achinardi. Hamma o'zi bilan o'ziligida Nozanin bilan yonma-yon o'tirib oldi. "Ha, Nozi, horg'insan? Charchabman shekilli. Yana yangangga yugurdak bo'lib yuribsanmi?" Shohistaning qoshlari chimirildi. "Unaqa dema, ular meni boqib katta qilishgan." Nozanin hazin jilmaydi. "Bilaman, lekin sen ham biroz qadringni bil. Hech yo'q biron joyga ishga kir, ham pul topasan, ham anavi yangi yangangdan biroz uzoqroq bo'lasan." "Menga qayerda ish qarab turibdi?" "Qarab turibdi, sen ishlayman degin, men ishni topaman." "Qanaqasiga?" Nozanin azbaroy qiziqqanidan dugonasining yuziga sinchkov nigohda qaradi. "Men ishga kirgan shirinlik sexida ish bor. Boshliq bilan gaplashaman. Yo'q demaydi." "Rostdanmi? Qaniydi ishlaganimda?" Nozaninning ko'zlari charaqlab, yuzi yorishib ketdi. Ammo uydagilar ruxsat bermasa-chi degan o'ydan yana mahzun bo'ldi. "Sen tog'ang bilan sekin gaplash. Birga borib kelishimizni ayt. Rozi bo'lishadi." O'sha kuni Nozaninning halovati yo'qoldi. Fikru yodi ishda bo'lib qoldi. Lekin u ro'zg'or ishlaridan juda ham zada bo'lib ketgan edi. O'ylay bir kuni kechki ovqat vaqti tog'asiga ish haqida sekin gap ochdi. Tog'asi biroz o'ylanib turgach, stol ustidagi piyolasidan choy ho'pladi. "Shohista sherik degin." Tog'asining gapidan biroz jonlangan Nozanin shosha-pisha tasdiqladi. "Ha, tog'a, Shohista ham o'sha yerda ishlarkan." "Shirinlik sexi bo'lsa yaxshi.
o'zing ham o'rganasan. Nozanin tog'asining rozilik berganidan xursand bo'ldi. Lekin ko'zi piyolani qo'llari bilan siqib ushlab turgan Soraga tushib, nafasi ichiga tushib ketdi. Chunki Sora yangasi erini oldida jahlini zo'rg'a tiyib turgan edi. Sora harchand urinmasin, ichidagi alamini jilovlay olmadi. Uyda shuncha ish bo'lsa, nima qilasiz Nozanin ishlab? Nozanin nima deb javob berishni bilmay turgan edi, tog'asi joniga oro kirdi. Ishlaydi-da. Yosh, uyda ko'milib nima qiladi? Uy ishlarini sen qilaverasan. Bekor uydasan-ku. Alamdan Soraning yuzi bo'g'riqib ketdi. Ammo tilini tishladi. Erini fe'li o'ziga ayon. Agar bir og'iz yana gapirsa, shapaloq bilan siylaydi. Kechki ovqatni qilib bo'lishgach, Nozanin oshxonani yig'ishtirayotgan edi. Kelinoyisi kelib uni tirsagidan g'ijimladi. O'zingcha ishlaging kelib qoldimi? Meni qiynalsin deyapsanmi? Hali ko'rasan mendan sen. Bilib qo'y, ishga ketguningcha nonushtani tayyorlab, sigirlarni sog'ib qo'yasan. Yo'qsa bilib qo'y, holingga maymunlar yig'laydi. Sora Nozaninni bir siltab chiqib ketdi. Qiz bechora shu paytgacha kelinoyisini ochiqchasiga hujum qilganini ko'rmagan edi. Bu holdan battar xo'rligi keldi. Ko'ziga yosh to'ldi. Yig'lamoqdan beri bo'lib, idishlarini yuvib, saranjomlab xonasiga kirib ketdi. Shiftga qarab yotar ekan, ishga borishni o'ylab xursand bo'ldi. U ham ko'chaga chiqadi, yangi dugonalar orttiradi. Xayollaridan bir entikib uyquga ketdi. Bilmasdiki, bu ishga borishi uning hayot yo'lida yangidan yangi sahifalar ochishini